Assalomu alaykum. Zubayr Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsaroy qishlog'idamiz. Mana shu yerda 7 dona buzagimiz bor ekan. Xudo xohlasa, shularni reklama qilib beramiz chiroyli qilib. Ya'niki Nurmuhammad aka bilan xonadonlardamiz. Assalomu alaykum, obunachilar, tinchlar, hammalar, tinchlar. Obunachilar, o'sha yerda bizda obunachilarga aytilgan 7 dona buzagimiz bor. Xudo xohlasa, ola qorg'oda hammasi, xudo xohlasa, ishlanimi garantiyali bo'ladi. Aka, yedishtilarichi? Yerisidan qisman qo'yadi. Buzoqlar, xudo xohlasa, yemoq ichmoqlari yaxshi akalar, kallalar, kallavoshlari hamma yo'g'i yaxshi. Aka, qaysi tomondan boshlaymiz? Mana shunda boshlaylik. Bo'ldi aka, mana. Birinchisi. So'mlarni ham bitta ko'rsatib qo'yaylikchi. Oh, ana so'mlar. Rossiyskiy buzoq so'raganlarga haqiqiy tozasi mana. Ko'rsatib qo'ying. Aka, bizni kanaldan realniy obunachilar telefon qilsa, necha pulga beramiz mana shu oyoq polvonni? Siz kanalingizda yangiman. Agar telefon qilib Zubayr o'zidan men chiqyapman men deysa, 10 million so'm o'tib beraman. Necha pul o'tib berasiz aka? 500 ming o'tib beraman. Bo'ladi. Birinchi aloqa telefon qilaman. 9 million 500 ming so'm. Shunday ketaveradi, aytilgan joygacha. 9 million 500 ga Samarqandgacha. 500 ming so'mga uy bo'lsa yetkazib olib beraman. Bo'ldi mana. Bu ham 1.5 lekin, ha, mo'mi? Bu 1.5. Kanalda yangimisiz? Shuning uchun aytyapti xolos. Bo'ldi aka. Yengil yengil qilib qo'yamiz. Obunachilar vaqti bo'lsa obuna qo'yishni unutmanglar. Obunachilar obuna bo'lib qo'ysalaring, birinchi o'zimizni kanalda bo'ladi. Xudo xohlasa, narx-navo yengil bo'ladi. Aka, endi nechtasini qo'yib berasiz? Ichida to'rttasini qo'yib beraman. 1, 2, 3, to'rttasini. Mana shu to'rtovi. Mana to'rttalasini bir joyga qo'yib beraman. To'rttadan bittasi chiqarib qo'ymay, Bo'ldi, ko'rsatib qo'ying. Eng kichkinasini. eng kichkinasini chiqarib beryapman. Bo'ldi, gap yo'q. Mana obunachilar, shu olaqorasi ham o'ta kelishgan. Mollar. Hamma yoqqa kelishgan mollar hammasi. Shoxi bormi aka, to'qolmi? Shoxi bor. Kichkinagina endi chiqib kelyapti. Niholli. Buzov ham rasa bo'lsa, shu 3-4 oylik buzov ekan aka. Shunday. Bizga bu 4 oylarda berdi egasi. Aka, to'rtovini olsa necha puldan qilib berasiz? Mana shu to'rttalasini olasan odam obunachilarimizga, mana shu to'rttasini. Mana 1, 2, 3, mana shu to'rtinchisi. To'rtovini men oldim deyishsa. 8 million 700 mingdan berishadi. 8 million 700 mingdan kami bor. 2, 3, to'rtta. 8 million 700 ming so'mdan xayri kami bor aka. To'rttalasini men oldim deyishsin, 8 million 700 mingdan kamini qilib beraman savdo qilib. Agar yakka olaman desa, 8 million 700 mingdan tanlab olish olsin. Tanlab olish 8 million 700. Gap so'z yo'q. Endi pul yengil ikkitasi bor. Mana bu ikkalasi. Mana shu ikkalasi. Hop. Shu ikkalasini yengil qo'yib beraymi? Qani bir o'ta arzon qo'yib beringchi. Chekkadan emas, chekkadan o'zi ko'rinib turibdi, o'rtasidan yechilgan. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Hop aka, Bitta bomba qilamiz ana shu. bo'ldi. Ikkovini bir joyga olishsin, Hop, 17,5 yo'q emas, 17 millionga beraman ekan. 8,5 dan. 8,5 ikkalasi bir joyga ketaveradi. Bo'ldi, tanlab olishga ham 8,5 ga ketaveradi. 8,5 ketaveradi. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Bu faqat bizga kanalda bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmang, obunachilar. Aytilgan narx lekin sotiladi. Aka, yettitasini men bir joyga oldim deyishsa-chi? Yettitasi nima? Ha. Buni ikkalasi 8,5 dan qo'ydim. Hop, Endi qarab turing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yettitasi. Hop, yettitasi. Ikkalasini olishsin, hammasini bir joyga 86 dan beraman. 86 dan. Hammasini bir joyga ketdi. 8,5 dan deng aka. O'zi eng kichik narxni qo'yib beraman. Bo'ldi, 8,5 dan deng, bo'ldi. Ish bitadi. Obunachilar, xudo xohlasa. 8 million 500 mingdan bo'ldi, hammasi bir joyga. Bor, aka. Obunachilar, 8 million 500 ming so'mdan eng kichkinasi narxida ketdi hammasi bir joyga. Lekin lak tirs turib qo'ysin, bu lak bomba bo'laveradi. Bo'ldi aka. Obunachilar laykni bosib, kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpisa qilib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.